Hey yo, hammaga assalomu alaykum. Yangi videoga xush kelibsizlar, jigarlar. Xudo xohlasa, bugungi videomiz 31 balans bilan ko'taraman. Qani, ketdi. Kechasi soat 1:30 bo'lishiga qaramasdan aka yozgan ekan, iltimos, ochib bering 4000ga deb. Ketdi, omadimizni sinaymiz. Xo'p. Ketdi, 400 taga oz qoldi, jigarlar. Obuna bo'lib, like bosib qo'ysanglar zo'r bo'lardi. Qani, ketdi, hozir chicha ko'tarib olish uchun shu krashlardan o'ynashni boshladim. Videomiz cho'zilib ketishi mumkin. Endi majburmiz. 5 qilib ko'ray. Ketdi. Bismillah. Hozircha yaxshi gapirolmayapman, chunki kech payt, уже hamma uxlayotgan paytda men esa montaj qilib chiqyapman. Ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Qani, qani, let's go. Bizlar akam ham kam ekan. Olayim, oldim, bo'pti. 36, уже 5 foydadamiz. Yaxshi. Bo'lmasa men 15 x ga ko'taray derdim. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, endi nima ochaman? Endi ochaman deyman. Ketdi, yana bitta. Voy, voy jalab 1x ga tushdi. Сучка, 1x ga tushdi. Bizani videolarda endi hech qachon so'kinish bo'lmaydi, xudo xohlasa, albatta. Endi qo'qqisdan anaqa so'kinib qo'yishi mumkin, bu anaqaga berilib ketgan holi. Voy! Chalaqutu. 21 qoldi-yu. Сучка, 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 сучка. Asabim buzilib ketadi-da, hozir mana shunaqa vaziyatlarda. Nima qilsam, ketdi, hamma balansga o'ynab ko'raman, tugasa tugar. 10% qolding, nima bo'pti? Ketdi, qaranglar. Xudo xohlasa hamma balansimni o'ynab qo'yaman, kerak emas deb. Hazil. Necha x ga o'ynay? Ketdi, 10 qilay. Ketdi, jigarlar. Men sizlarga bitta taktikani krashda ham aytaman, unaqa 11x ko'kka uchgandan keyin unaqa rangda yashildan keyin hozir o'tgan safar rangga qaranglar, fioletoviy. Xuddi shunaqa uchgandan keyin yana bir bor yashil uchadi 100%. Taktika bu. 20 bo'pti, ya men kerak emas. Bir eng kami 50 ya bo'pti. 38. Ну mayli, menga yetadi. Foydadamiz hozir. Jicha bo'lsa ham foydadaman, menga mayli. Buni yetadi. Уже mana tugadi. Endi bir 5 qilib ochamiz. Bro. Necha qilay? Necha qilay? Menimcha 4100 yo'q bo'lmasa kerak. Endi bir voy mana. 4100 yo'q bo'lmasa kerak, chunki fikrim bo'yicha bunaqa juda ham qiyin olish. 4000ga 60 yozsa ham bu bitta baxt men uchun masalan. Ketdi. 10 qilay. Ketdi, sleeve bo'lsa sleeve, bo'lmasam ketdi. Bismillah. Xo'p. Ketdi, ketdi, ketdi. Menimcha eng minimal videoni minuti 15 minut bo'lsa videomiz. Shu yaxshi ko'rishga ham o'rtacha olaman, bo'ldi, ketdi. 48. Ketdik, keysimni ochib kelay. Keysimni ochib kelay, babakka o'taman. Men yoqtirgan eng yaxshi keyslardan biri bu. Anaqa nima edi? Skuf. Chunki skuf juda ham menga yoqadi. Amakim ochgan bu skuf keysini. Hazil. Skuf keysini ochamiz, ketdi. Bitta o'xshab bersa, hech bo'lmasa 60 100 chiqarib bersam zo'r bo'lardi akaga. Ketdi. Bismillah deb tahorat bora, jigarlar. Tahoratinglar bo'lsa ketdi. 48 dagi go. Bismillahirrohmanirrohim degan holatda 600 ta qolyapti. Voy, musir, juda ham kam edi. Nechaga? 68. Voy, ketdi bitta. Risk qilib ko'rayim. Bismillahirrohmanirrohim. Obunachim uchun, iltimos. Meni qo'lim. Oy! 292, сучка. 4000 so'mga 120 UC. Бля. 4000ga qanaqasiga bunaqa qilish mumkin, Mirzo? Sapir o'ynab ko'ring deyapti. Aka, judayam umidni katta edi menda. Xudo xohlasa, oqladim. Xudo xohlasa, akani xursand qilamiz bugun. Aytib bersa, tashlab beraman 120 UC. Xo'p, ketdi 300, 300 bu coin qildim deya. Xullas, 300 qilib qo'ydim bu yog'ini, ko'rdinglar a? Hammasi Mirzo 38 balans bilan chiqarib qo'ygani. Akamiz xursand bo'lsinlar. Ketdi. 120 UC mana naq. Bunaqa videolarni ko'p ko'rishni xohlasanglar, kanalga obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, shuni o'zi yetadi. Endi aka yozyapti ekan xursand. Уже 1:30da yozyapman, уже kechasi. Jicha звук past. Hechqisi yo'q. Брат ishonmayapti menga. Shunaqa qilsa yoqmaydi endi. Shuncha xursand bo'lib tursam, bunaqa qilib бля. Бля, заебал. Astag'firullah. Shunaqa qilib tursa 120 UC chiqardim-da lekin. Ey, skrinshot qilib tashlab qo'ying, aka, ishonmasiz. Sizni aldab nima qilaman? Xo'p, hozir oxirida chiqarib beraman. Chunki videoni olib borish kerak, ketdi. Aka xursand bo'lib ketdi, tushi deyaptilar menimcha. Shu qulpinoy stikerini juda ham yaxshi ko'raman, bunaqasi faqat Mirzo. ID ham tashlab qo'yar ekan, mayli, ID tashlab qo'ysa ziyoni yo'q menga. ID tashlasinlar, ochib beraman. U yog'ini ham yozib qo'ydim. Open case'ni keyin anaqa qilamiz edi. Oxirida tashlab ketdi. Xo'p, qani endi. Bo'ldi, qaytaylik, open case'ga chalg'imaymiz. Crash menimcha yaxshi bo'lib qolibdi, qo'lim juda ham yaxshi kelyapti crashda. Ketdi mashinga. Yana bitta sizlarga taktika, jigarlar, mana shu bermayotgan bo'lsa boshqa o'yinga o'tsanglar beradi. 100% berayotgan bo'ladi. Masalan, PUBG'ga o'tsanglar hammasi qizil bo'lgan bo'lsa, demak CS:GO'ga o'tsanglar, CS:GO umuman bermaydi. CS:GO g'irt nas, bermaydi umuman. Ketdi bu yog'iga endi ko'tarib beraman-da. 20 qilaymi, yo shoshilmaymi? Ketdi onasini emsi. 3ta plyusdan keyin yana bitta beradi-da, menimcha. Chunki hammasi yashil bu yoqda. Men bizga endi mayli, bermasa ham mayli, chunki hali ham foydadaman. Mayli, no mayli. Yaxshi. Not bad. Not bad. Not bad. Not bad. It's crazy. Crazy, crazy, crazy. No, bundan yediradi. Men 100% beraman. Chunki yediradi. Hop, ketdi, ochib ko'ramiz deb. Oh. Yedirishini foizi kattaroq. No, mayli. Mana shu tushganda 13 voy jala, Xudoga shukr. Tushmadim. Ko'tiydi ekan o'zi ham. Shunda mifik game 13 bo'lsa, vashi uyati-ey. Bunaqasi 85 talik ochib ko'ramiz. Qaranglar. Mana shu case desam, yetmas ekan, ko'r. Ko'r, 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 ko'r. To 20. Onalarini emsin. Xo'p, ketdim. Ketganda to'xtamayman ekan deya kontent. Jigarlar, mehnatni qadrlagan holatda bir dona obuna olib qo'ysanglar, Xudo xohlasa 1Klar ham nasib qilsin. Tug'ilgan kunimgacha lekin 1K bo'lmasam bo'lmaydi. Soch ketadi. Ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Qaranglar, men sizlarga bundan avvalgina aytuvdim, shunaqa ko'k bo'lsa yana beradi deyuvdimmi? Qaysi videoda aytuvdim? Xullas, aytgan bo'lsam yana beradi 100%. 50, voy jonim. Biznes. Ну mayli, zo'r. 109 balans. Ketdi. Ozgina anaqa bo'lib qoldi, ketdi endi. Xuddi o'sha yer, o'sha joy. Men ishongan Sari opam, qani bitta ayami, jigar. Alloh yo'lida. Davay. Obunachim xursand qilish niyat. Davay, bismillah. Voy, yedirdimi? Ну mayli, yedirsa ham mayli, 25. 50. Anaqaga yetar ekan, sukufga. Sukuf ber, sukufdan ochamiz bo'ldi. Ketdi. Bitta krasata berib yubor bitta. Davay, sukuf, senga ishonaman. Meni eng sevimli keyslarimdan biri bo'lgan top 10 talikka kiradi mana shu. Xo'p, ketdi. Bismillah. Oy, voy, voy, nechi bu? Menimcha yaxshi. Oy, yaxshi, 217. Yo'q joyidan 217. Brat, uxlamay tursinlar, bilaman bu yoqdan kutibammi? Pis obingiz. Xo'p. Endi jigarlar, videoni jiddiy o'tkazib yubordim, chunki bu yog'i sizlarga qiziq emas, juda ham anaqa bo'lgan video cho'zilib ketishi mumkin, sizlarga yoqmay qolishi mumkin. Shu crash o'ynaymiz, ketdik. No, bermadi. Ko'rgan bo'lsanglar 149 qo'yib oldim eplab. Lekin video cho'zilib ketadi va sizlarga umuman qiziq bo'lmay o'tkazib yuborsanglar kam bo'ladi. Ketdi. Necha? Yaxshi menimcha. 38 bitta, davay, 48. Yaxshi. Ну, menimcha zo'r. Ko'rib turgan bo'lsanglar, 176 qildim, u yog'ida 100inglar. Ну, biznes omadli. Kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi. 19. Voy, bekor bosdim-da. Bekor bosdim. Ну, ketdi. Voy, balla. Voy, balla. Yedirib tashlayaptim. 5 dan boshyapman. Boshyapman. Balla. Boshyapman ham bo'lam. Tilni уже uxla deyapti-da til. No, mayli. No, mayli, mayli, mayli. Voy, mayli. Bir yedirib tashladimi, ponni. Xullas, jigarlar, zaryadga qo'yib telefonimni o'zimga kelib oldim sal. Brat 200-sini solib beray, ko'rib turgan bo'lsalaring, akkauntiga 100-sini solib beraman. Yozganda tez. Promokodlarimiz 120 150 ketdi. Brat o'zi 120 100 olib xursand bo'lib ketdilar. Mana qaranglar. Men bundan keyin yana biratdan keyin yana jiddiy o'zim ishlab 120 100, 60 100 yana ishladim. Uni ertaga yoki indinga qaysidir bitta obunachimga berib yuboraman albatta, qanaqadir shartli qilib. Bratning to'g'ri ekan, 60 100 ketdi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, 60 100 tashlab berdim. Endi keyingisi. Keyingisi, hop, tepadagini oldimmi, pastdaginimi? Mana uni oldim. Xo'p. Buni ham qilamiz, tashlab beramiz. Lekin 4000 ga, брат, 120 yuz olganidan judayam xursandligi sababli 60 mingga скидка qilib yubordi. Lekin boshqa odam bo'lganda ber menga deganda berib yuborardi. Mana, ko'rib turgan bo'lishinglar mumkin, yozib qo'yganman. O'sa tushdi deb ham yozib qo'ydim. Xo'p, bu yoqda ham kimdirlar yozyapti, hammasiga ответ. Rozi bo'ling deganman, yetadimi sizga desam, ha, okey degan, ko'rib turgan bo'lishinglar mumkin. Hammasi halol bizda. Hech qanaqa birovni haqqini yemasdan halollik bilan erishamiz hamma yoqqa. Tekshiringda endi, jigarlar, mana YouTube kanal bilsanglar, mana YouTube kanal. Shuni obuna bo'lib, jigarlar, sekin like bosib, от души.